Bugun sizlar bilan bir xilasi dasturi bo'yicha gaplashamiz. Xabarlaringiz bo'lsa kerak, 31-martda yangilik chiqqandi, ya'niki prezidentimiz farmoniga ko'ra bir xilasi dasturini qayta tiklash, u 1000 qadam yurganga pul mablag'lari mukofotlari bilan ta'minlash tadbir-choralari ko'rilishi kerak edi. Hozirgi holatdagi yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Deylik, Play Marketdan izlab ko'ramiz. Xo'p. Bir xilasi dasturi yozamiz. Ko'rib turganlaringizdek, bir xilasi dasturi bo'yicha Play Marketda yangilik yo'q. Ikkita dastur topib qo'yganman sizlarga, ya'niki hozirgi vaqtda yangiliklarda Ekofaol fuqaro dasturida, ya'niki shu 10.000 qadam loyihasini shu dastur ichiga kiritib yuborishmoqchi degan xabarlarni eshitgandim. Buni tekshirib ko'ramiz. Bir xilasiga kirib ishlatib ko'ramiz. Xo'p, bu dasturni men Google'dan izlab topdim. Bu eski dastur, balkim ishlab ketar. Sinab ko'ramiz. Xo'p, ketdi. Tasdiqlaymiz, ruxsat beramiz. OneID bilan avtorizatsiya. Xuddi shu joyida OneID avtorizatsiyasi uchun kalit berilgan bo'ladi. Bu kalit agar hozirda faol bo'lsa, ishlashi kerak. Xo'p, menimcha ishlamayapti, chunki o'sha bizani hozir OneIDga o'tkazish kerak edi, lekin o'tkazmadi. Demak, dasturimiz hozirda ishlamayapti. Taxminim to'g'ri bo'ldi. Mana veb sahifa mavjud emas deyapti va mana bu yerda avtorizatsiya kalitini ko'rsatyapti. Demak, bu kalit eskirgan, hozirda ishlamayapti. Ekofaol fuqaro dasturini ishlatishga urinib ko'ramiz. Xo'p. Xuddi shu joyda ilovani Play Marketdan yuklab oling degan narsa chiqyapti. Lekin Play Marketda mavjud emas hozirgi vaqtda. Mana Play Market orqali yangilash desak, yo'q bu dastur. Buni sababini ko'ramiz. Xo'p, Ekofaol fuqaro desak, mana sayti bor o'zini. Xuddi shu saytda Play Marketga yo'naltirish joyi ham bor, lekin fayl topilmadi deyapti. Ya'niki hali dastur to'liq ishga tushmagan. Bu narsani yana aniqlashtirish imkoni mavjud. Bizda deylik, Google'da sun'iy intellekt rejimi orqali izlash bizga ancha osonroq bo'ladi. Bu yerga yozamiz. UZBda bir xilasi dasturi, bir xilasi bo'yicha yangilik deymiz. Xuddi shu joyda bizga 1-maydan boshlab rasman qayta yo'lga qo'yildi deyapti. Xo'p, lekin dastur to'liq ishga tushmagan ekan. Ekofaol fuqaro yozamiz. Dasturga aloqasi bormi? Aloqasi bormi? Deyapti. Dasturga bevosita uzviy aloqasi bor. 10.000 qadam loyihasi aynan shu tizimning bir qismi sifatida qayta tiklandi deyapti. Ya'niki bu yerda Ekofaol fuqaro ishlar ekan. Bundan buyoniga biz bir xilasi dasturini yuklashimiz shart emas. Bu dastur Play Marketda hozirda mavjud ham emas. Lekin biz Play Marketdan bir xilasi deb izlashimiz ham noto'g'ri bo'lar ekan. Ya'niki biz Ekofaol fuqaro degan dasturni yuklab, shu dastur ichida ro'yxatdan o'tib, shu dastur yordamida 10.000 qadam yurganimizda, bu dastur albatta tekshiradi telefon harakatini va bizga pul mukofotini to'laydi. Hozirda uncha ko'p yangiliklar ham mavjud emas. Bugun sana 16-iyun seshanba kuni. Hozirda mana dastur ishlamayapti. Endi yangiliklarni kuzatib boringlar do'stlar. Kanalimga a'zo bo'lib qo'ysanglar, oxirgi yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Agarda yoqmagan bo'lsa, kommentda nima uchun yoqmaganini, video kamchiliklarini yozib ketinglar. Do'stlar, qaranglar, sizlarga yana bir foydali lifehack. Agarda nimadir izlamoqchi bo'lsanglar internetdan, Google Chrome'ga kirib turib, mana shu al rejimiga bossangizlar,
O'zlari xohlagan narsani sun'iy intellekt sizlarga Google orqali izlab topib beradi. Sog' omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.